Assalomu alaykum, qadrli obunachilar, aziz kuzatuvchilar. Mana navbatdagi oshxona mebelimiz tayyor holatga keldi, ko'rishingiz mumkin. Bu mebelimizni Andijon viloyati Xo'jaobod tumani Moshna bozor tepasidagi domlardan biriga olib kelib o'rnatib berdik. Hozir ustanovkasi tugadi. Mana shunaqa domda yashaydiganlarga bitta ko'rgazma desak ham bo'la oladi. Shu tartibda bu yerda eshikdan kirishi mana eshikdan kirishga devorni ozgina qochirib gazli plitani joylashtirdik. Dimoxod turbalari chiqib ketgan. Ochiq turganini mana pastlari ochiq turganini sababi tepasiga mikrovalnovka, pastiga duxovka joylashtirdik. Muykamiz joyiga tushdi. Ichida suv shilkasi bor, mana ikki tane ichida polka bor. Bu yerda ham polka bor. Mana shkafimiz ichida nima bor deb o'ylaysizlar? Uni ichida polni etaj idish tovoq solish uchun mo'ljallangan polka qilganmiz desam noto'g'ri bo'ladi. Mana buni ichida nima borligini o'zingizlar ko'rib qo'ya qolasizlar. Mana polni montaj ishlari o'sha mebel ichiga joylab berdik. Ozgina bosh qotirmas ko'proq bo'ladi-yu, lekin ustani mahoratiga bog'liq. Mana polni shunaqa narsalari mana mebel ichiga joylashib ketgan. E'tibor bersanglar, orqadan ham stoyka tushirganmiz mana. Stoyka tushirganmiz, baquvvat holatda bo'ldi. I mana kelgandan keyin peredelki ishlari qilinadi, mana bu turbani o'rnilari kesiladi. Mana bu holatda ham turbani o'rnilari kesiladi mana. Tepasida ham mana u burchaklarini kesib to'g'irlab shunaqa holatda mana gazli plitamiz, gazli plitamizga ketadigan gazda turbasi mana narsa bo'ladi. Mana bu ikki tejiklar qilib qo'ydik, shlangani gazli plitaga o'tkazishadi. Shunaqa holatda mana joylashib ketdi. Assalomu alaykum. Aka video qilib olyapsizmi? Bizningsiz, charchamasiz. Rahmat. Mana shkafimiz ichida polni shunaqa montaj ishlari joylashib ketgan. Yopib qo'ysa juda ham chiroyli holatda, xuddi uni ichida unaqa narsa bor deb o'ylamaydi hech kim. Keyin aziz obunachilar, chaklaringa ham bemalol e'tibor berib qo'yasizlar. Shu ham ustani sifatiga kiradi. Hammanglarda hozir bu videoni ko'ryotib bitta savol tug'ilgan bo'lishi mumkin. Orqasiga nimaga kafel qilinmagan? Bundan oldingi videolarda, ko'p videolarimizda kafellarni o'zimiz qilyatuvdik. Bu safargi klientimiz kafelni o'zi qilishni xohladi. Xullas, o'zi yopishtirib olar ekan kafel devorga. Razmerini tashlab ketdik, mebelni ilib qo'ydik. Muykalarini mana katta to'rburchak, yaxshi toza simisitil, mana geldi simisitilmi, sovuq suvdagi turbalar qo'yib berilgan, mana qay gullar ham bonuslari qilingan. Sochiq ilgichlari bor. G'aladonlari ham mana bemalol ko'rsanglar bo'la oladi. Juda ham chiroyli holatda, juda ham chiroyli tartibda joylashdi. Mana shu yangi tushayotgan domlarimizni, shu Moshna bozor tepasidagi yangi tushgan domlarimizni oshxonasiga mana shuni bitta ekzemplyar desak ham bo'la oladi. Ko'rgazma sizlarga ham shunaqa tartibda joylashtirsa ham bo'ladi. Keyin juda ko'pchilik uyda egalarida mana bu narsa boshini qotiradi mana. Bosh qotirmani mana biz yechamiz bunaqangi bosh qotirmalarni bizga qo'yib bera olasizlar. Mana bemalol ko'rishingiz mumkin. Yopib qo'ysa umuman yo'q. Kimga shunaqa xizmatlar kerak bo'lsa, bemalol ekranlardagi nomerlarga telefon qila olasizlar. Telegram orqali murojaat qilsanglar ham bo'ladi. Telegram kanalimiz bor, kataloglar bor, narxlari, fasonlari bemalol tanlasanglar bo'ladi. Xo'p, bu mebelimizni narxiga keladigan bo'lsak, 1 metrini 1.900.000 so'mdan qildik. Rakvina smistitillari ichidagi suv shilkalari alohida hisoblandi. Aziz obunachilar, o'sha 1.900.000 ichida deb tushunib olyapti ko'pchilik. Uni ichida emas. Masalan, shu mebelni ham общий 1.900.000 so'mdan mebelni o'zi 4 million chiqqan bo'lsa, moykasi, suv shilkalari bilan 5 million bo'lib qolishi mumkin. Shunaqa holatda bo'ladi. Gazli plita bilan dimoxod uy egasida bor ekan. Biz moyka bilan suv shilkani qo'shib keldik. Mana bemalol murojaat qilsanglar bo'lar edi. E'tiborlaringiz uchun rahmat. Hammaga kattakon.